Assalomu alaykum, barchaga shukr. Jawhar Hamidjonov YouTube kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan qarshilada Jawhar Hamidjonov. Bugun vlogimizni boshlaymiz. Bu nomi nima nomi? Bu anaqa? Nomi nima edi? Nomi Taxlaram. Lavashdan deymizmi? Birinchi lavash yeb keyin anaqa shirinlik yeyilmas? Keldimi? Haqiqatdan keyin. Nechi bizaniki? Bo'ldi, akamni qo'shib boraman. Mana Abdurahmon akamiz o'z qo'llari bilan pishirgan, ajoyib. Abdurahmon pishirdi, sab pishirdi. Abdurahmonning oyijonisi pishirgan ajoyib shirinlikni mana bu hozir tatib ko'ramiz. Qurishni boshladingiz. Bu faqat maxsus biz uchun. Rostdan ham pishirdi. Lavash aka yeyilmasmi? Shirinlik. Birinchi anda Xo'jaydan yomonlik. Bu raqamda qolasan. Nima aytasan? Maskam. Damjiligi yo'qmi? Nima? Anaqasigan. Ana margarin ko'p edi. Sen taqvonni qara, aqlsan. Qo'ldan ko'tarib turadi. Naytda nima gapdi? Tasavvur degan. Asa taqvonni qara, qo'ldan gapdi. Saatimiz bo'lganda bosh tortishadi. Bu reklama. Taxlang gap. Ko'p narsa reklama. Ha? Ko'p narsa reklama bo'lib ketdi. Mavla bir reklama. Asli. Reklama. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Babamın da oğa geldi daha da. Bu da askerime okuyayım. Ben kolundan tutup yürüyorum. Bir şey Yemin qurishdi. Odam bo'lsa, qurishdi. Bo'lgan kuni. Qurish bo'lgan 21 yoshga to'ldi. Bu unutilmas ong bo'lib qoldi. Ko'p tegadi. Hamalay endi men ko'rdim ovoz. Bu qani qachon? Bir oydan keyin. Necha sani? Noyabrda emas, oktyabrda 15-dan 19-da. 13-da mi? Va, ana. Dunyoda eng yomon kun 13-chi kun. 13-chi sana. 13-chi sana bo'lyapti. Reklama saqlangan. Qo'y qo'ylarni qo'ysin. Obunachilarimizga qanaqa obuna bo'lish ko'rsatamiz. Avval YouTube dasturiga kiramiz. Mana bu yerda Jawhar Hamidjonov bor. Jawhar Hamidjonov siz Jawhar Hamidjonov chiqadi. Mana mana shu kiramiz Jawhar Hamidjonov kanaliga. Agar birinchi obunachi bo'lmoqchi bo'lsangiz Jawhar Hamidjonov kanaliga kiramiz. Va podpisatsiya joyiga bosasiz. Qo'ng'iroqchani bosib qo'ysiz. Birinchi bo'lib sizga yetib keladi vloglarim. Xush kelibsiz qiyam vlogga. Yo'qat, nega vaziyat? Mana hozir Xurushjonni tug'ilgan kunlardan chiqdik. Har doim yig'lab o'tiradigan joyimiz bor, lekin qaysi joyligini aytmayman. Mana hozir ovqatlarimiz deb mana sizga chiqdik. Endi sayr qilamiz ozgina.
بالون جا خیلی کرده لیکن حاضر اپلیش بدم مثلا که اپلیشش کن لیکن انجای پنامت بار لگه توش کنم اینو سوچم چهار جا رو خوشده و من کسی گرنده ده من بو تمامده کین من همی تمامده گرنده ده باید کنمده جدیم انجای یا بروش میکنم هست کار ترکیه لذت خوشتیم تو این کنده بگن از نخواستی گذت و بس یوزی خیت مختم است آپرات ما از بلند برگه الان خازر کار ترکیه لذت بو بزنم محله یعنی آشتیم وسیب شد تکات تو گم بزر من زیار مزد ساقتم عمر اون نهیلی که میتوت بود کیش خن آخر میگم من کیش خن ساعت دو قصد خوردم کیم اونی که دیگران کتدم شما یوقو مده من حاضر ساعت 10 دن ایلی کم دوست دو کش خواهم جده او یقم گرد یا مریه قره سایس کی برم ایت سلام بچه بچه که بگن این ویلوگی خوش گفسته بگن سلام جاگر غم جانب بگن این ویلوگی مثل باش نیمزه ده ایت ایت سلام بچه بچه که ده Evet. Bugün mahallemiz vlogu. Bugün mahallemiz sizlere vlog göstermizdi. Evet. Amca bugün kamera yoktu. YouTuber boladı. Ha? YouTuber bolasan mı? Tuş, ke otur. Ke. Ve otur. Otur bir dakika. Otur bir dakika. Otur kara kameraya. Kameraya kara. Kameraya kara. Ha kara. Yapar. سلام بچه بچه گیده تور تور یوتیوبر بوله سان قره کامیر یه قره قره خودتو بیر خودتو بیر خودتو بیر نو دیده ایتلگه خودتو بیر لابوده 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 بی لابوده لابوده پتی بر پتی بر پتی بر پتی بر شنا که بگم بگم از اون خلاص گیت خزام از البته بگم از یافته گم بیتم قصق بگم باشم البته یافته دیگه می‌تونم کی اینو بکرد کوش کنی چه خاص خسارت بولی؟ نه. ما بان ایتالو کار. کیتی. اوکت من خنده اوکت. یه بزن ایتالام. مبت. Evet, bir shot. Evet, gittim.